Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz braderler, bir mavzu, dolzarp mavzu doğrusu da münasebet bildirişke. Yani niyet kıldım. Bu mavzu bugün hazır bulup durgen umumi belva parçanın başı gekip durgen bir hatarlı balanın karşısı da durmuş. Bu baladan sebepler. Nima sebepten bu bala halk tepesine geldi. Ve bu baladan kanday kutuluş mümkün. Bu balanı müptela bugün adamlar kanday kılıp şundan özüge nispeten manfaat bilan chiqib ketishi mumkin. Bu haqida qisqaroq bir munosabatlarimni bildirmoqchiman. Avvalo Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un. Sadaqallohul azim. Quruqlikda yu va dengizlarda, suvliklarda fasod zohir bo'ldi. Quruqlik u suvliklarda fasod zohir bo'ldi, ya'ni buzg'unchilik oshkor bo'lib ketdi. Nima bilan? Bima kasabat aydin nas, odamlar o'zlari qilgan ishlari bilan. Ya'ni bu oyati karimaning tafsirida ulamolar bardan murod quruqliklar, qishloqlar, tog'lar deyishgan. Bahrdan murod Ikrimadan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, arablarda bahr deb shaharni aytiladi. Ya'ni fasod shu darajada ko'paydiki, qishloqlar ham, tog'lar ham, dengizlar ham, shaharlar ham bu fasodning zohir bo'lishligidan omonda qolganligi yo'q. Alloh subhanahu va taolo bu baloni fasod zohir bo'lib, oshkor bo'lib ketganligida yuzaga chiqarishligini aytibdi. Va aytibdiki, liyuziqahum ba'dallazi amilu, o'sha fasodni, o'sha buzg'unchilikni qilganlarni ba'zilarini azoblaymiz. Bu qilgan fasodlarining achchiq alamini torttiramiz. Maqsad nima? La'allahum yarji'un, shoyat tavba qilsalar. Shoyat qilayotgan ochiq oydin gunohligi oshkor bo'lgan, hech kim ixtilof qilmaydigan narsalardan tavba qilib to'xtasalar. Bugun bu balo butun dunyoga xavf solyapti. Butun dunyoda odamlar ehtiyot choralarini qo'llayapti. Kimdir mana maska taqishni aytayapti. Masalan, maska taqib o'zimizni himoya qilyapmiz. Kimdir qo'lni har kuni yub yurish kerak deyapti. Bu bugungi tajribada aqli yetib kelgan joyidan odamlar taklif qilyapti. Islom nimani o'rgatdi? Islom tozalikni o'rgatdi. Islom zohiriy ko'rinishda fasodlardan, ochiq oydin bo'lgan fasod ishlardan qaytardi. Nahiy munkar qildi. Bu ishlarni qilmanglar, buning orqasida alamlantiruvchi azob kelishi mumkin. Wa ma ya'lamu junuda robbika illahu. Robbingning askarlarini hech kim bilmaydi, faqat u biladi, dedi Alloh taolo. Allohning askarlaridan bir askar bu vabo. Bu balodan qutulishni choralari zohiriy, dunyoviy, moddiy choralardan tashqari biz musulmon o'laroq boshqa millatlardan farqli jihatlarimizni namoyon qilishimiz kerak. Bu nima? Bu avvalo fasod ishlariga nuqta qo'yishimiz kerak, to'xtatishimiz kerak. Oshkor bo'lib ketgan fasod ishlar bor. Oshkor ommaning oldida faxrlanib qilib yurgan fasod ishlar bor. Fohishalik, mast qiluvchi ichimliklar, narkotik moddalarga mashg'ul bo'lish, qarindosh urug'lardan aloqani oshkora uzish. Undan ham eng xunigi bir paytlar nomini aytishga xijolat qilgan, nomini aytsa og'zini chayqab tashlaydigan darajada jirkangan masalalarni bugun ommaning oldiga chiqib bemalol, ya'ni faxr bilan qilayotgan jinoyatlar bor. Masalan, aklik. Galuboylar ayollarning kiyimlarini kiyib olib, ayollarning pardoz andozini qilib, erkak nomi bilan ko'chada yurgan odamlar bor.
Bular şu fasadning asıl sababçıları bulmasa kim yani bu biz bilmeyimiz başka kim bu fasadni sababçısı buluşu mümkün? Bundan artık fasad buluşu mümkün mü? Mümkün mü bundan artık fasad buluşu mümkün mü? Adam öldürüş, Allah'a şirk keltiriş, ata anaga ak buluş, tuhmat buhtallar kılış, maskılıcı içimlikler içiş, zina, bular barchasi oshkora muttafaqun alayh bo'lgan jirkanch ishlar. Bular oshkor bo'lishi bilan birga erkak bo'lib turib, xotinlarning kiyimini kiyib olib ko'chada bunga faxrlanib yurganlarni nima deyish mumkin? Bu millatga, bu millatning taqdiri qadarida bu ish bormidi? Bu millatning ajdodida bu ishlarni qilib faxrlanganlar bormidi? Darrov tavbaga qaytishimiz kerak. Biroz oldinroq ba'zi masalalarda ba'zi munosabatlar bildirganimizda 3-4 ta shunga o'xshagan hezalak nusxalar chiqib, bizga nisbatan biz rizqimizni topyapmiz, undoq qilyapmiz, mundoq qilyapmiz degan edi. Ularni odam o'rnida ko'rmasdan munosabat bildirmagan edik. Lekin hozir birodarlar, har bitta nuqtaga e'tibor beradigan vaqt keldi. Qarindosh urug'dan aloqasini uzganlar tavba qilib darrov qarindosh urug'chilik aloqasini o'rnataylik. Istig'for aytaylik, tavbalar qilaylik. Mas qiluvchi ichimliklar ichib yurganlar tavba qilaylik, to'xtataylik. Bu millatning boshiga kelgan balodan qutulish uchun qo'shadigan hissamiz mana shu gunohlardan to'xtash bilan bo'ladi. Oshkora harom xarij bo'lgan, oshkora jirkanch ish bo'lgan ishlarni faxrlanib qilmaylik. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ayollarga o'xshagan erkaklarni la'natlaganlar. Ochiq gunoh. Lut alayhi salatu va salomning qavmi qilgan ish eng jirkanch ish edi. Alloh taolo bunaqa jirkanch ishlar oshkora bo'lib ketsa, balo yuboradi, u baloni yuborganda yaxshi yomonni ajratib o'tirmaydi degan. Balo kelsa hammaga umumiy keladi. Bu millat, bu xalq, bu yurt, butun insoniyatni mas'uliyati har bittamizning zimmamizda. Oddiy bitta maskani tarqatib yurgan odamlar bugun Alloh subhanahu va taoloning haqiqiy ma'nodagi mujohidlari shular. Millatga birdamlikni, hamjihatlikni, bu millatning ichida kelgan balodan qutulish uchun hamma birdaniga hissa qo'shishini targ'ib qilayotganlar haqiqiy Allohning do'stlari shular. O'zi arzimagan narsa, arzimagan ish ko'rinishi, lekin bu ruhiyat, bu xususiyatni, bu insonlarning hamjihatligini, yaxshilikka qaytishligi to'g'risidagi da'vatlarini hammamiz bir ovozdan bir yoqadan bosh chiqarib qilishimiz kerak. Yelkama yelka turishimiz kerak. Ey xotinlarni kiyimini kiyib olib, xezalakligi bilan maqtanayotgan jirkanchlar, to'xtatlaring ishlaringni. To'xtatlaring, bu millatga boshiga keladigan baloning asosiy sababchilari sanlar. Senga o'xshagan ifloslar harom ishni oshkora qila boshlagandan keyin vaharol fasadu fil barri val bahri bima kasabat aydinnas. Mana shu senga o'xshagan ifloslar ochiq oydin bunaqa jinoyatlarga qo'l urgandan keyin butun dunyoni fasod bosdi. Va ma ya'lamu junud robbika illa hu. Allohning askarlarini Alloh biladi. Boshqa hech kim bilmaydi. Bu askarlarning bizning tepamizga balo bo'lib yog'ilib kelishligidan qutiladigan yagona joy Allohning o'ziga qaytish. Fafirru ilalloh. Allohga qochaylik. Shoyat to'xtasak bu gunohlardan, shoyat bu gunohlarni oldini olsak, shoyat bu masalalarda xalqni, millatni, ummatni qutulishligiga hissa qo'shsak, ixtiloflarga, o'zi tushunmagan masalalarga aralashib, din, diyonat masalasida gapirayotganlar, tavba qilinglar. Tavba qilaylik. O'zi bilmagan, tushunmagan masalasida aralashib, ixtilof qilayotganlar, mana shu fasodning hissadorlardan bittasi shular. Tavba qilaylik. Bozorlarda fursatdan foydalanib, odamlarning muammosining orqasidan katta-katta foyda ko'raman deb narxlarni oshirayotganlar, tavba qilinglar. Tavba qilaylik. Qaytaylik biz,
moddiy jihatlarga amal qilish bilan bir qatorda mana bu tomonlarimizni isloh qilaylik. Oisha onamiz radhiyallohu anhodan qilingan rivoyatda Nabi sallallohu alayhi vasallamdan so'radim deydilar. Aytadilarki taun, ya'ni vabo. U qanday vabo haqida nima deysiz dedilar. Payg'ambar alayhissalom bu Alloh subhanahu va taoloning azoblaridan bir azob. Alloh uni xohlagan joyiga yuboradi, askar qilib jo'natadi. Va bu mu'minlar uchun rahmatdir. Mu'minlar uchun rahmatdir. Nimaga? Mu'min hech qachon yutqazmaydi. Biz mu'min holda turar ekanmiz, boshimizga kelayotgan bu baloga sababchi bo'lgan jirkanch odamlar bo'lishi mumkin. Jirkanch amallar, insonlar qilayotgan ishlar bo'lishi mumkin. Biz nima qilamiz? Sabr qilamiz. Istig'forni ko'paytiramiz, duoni, zikrni ko'paytiramiz. Hozir eng ko'p murojaat qilinadigan joy sajdam joy namoz. Bunga e'tibor qaratishimiz kerak. Va yana qayta aytamiz. Oshkora gunoh, oshkora jinoyat qilib yurganlar, tavba qilinglar. Umr tugayapti, fursat yaqinlashyapti. Kayf safo qilib 3-4 so'm pul uchun erkakligingni sotib yurgandan nomus qil. Agar nomusing qolgan bo'lsa. Bo'lmasa karantinga kir, uyinga kirib o'tir. Seni jirkanch basharangni xalq ko'rmasin. Bu moddiy virusdan ko'ra bu hezalaklik qilib yurganlarning virusi og'irroq birodarlar. Bu bizning millatimizga, xalqimizning ichida bu ishning oddiy ekanlik ruhiyatini tarqatayotgan jirkanchlar bular. Bularga indalmasa, bularga o'zini haddini bildirilmasa, bular bizdan keyingi avlodda ham bunday ishlarning davom etishligini tamal toshini qo'liyotgan jirkanchlar. Bularni to'xtatish kerak. Biz mana bu ichimizdagi muammolarimizni to'xtatsak, inshaalloh robbil alamin, Alloh subhanahu va taolo bizni imtihon qilayotgan bu musibat balolardan inshaalloh robbil alamin sog'lom holda qutulamiz. Haq taolo barchalarimizni o'ziga qaytuvchi, o'ziga istig'for aytuvchi, tavbalar uchun ya'ni astoydil bo'lgan bandalardan bo'lishini nasib qilsin. Haq taoloning roziligini dunyoda topib, oxiratda uning jamoliga musharraf bo'lishligimizni o'zi bizlarga nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي